Aholisiga ham rahmat. Shunaqa aktiv bo'lib, hamisha to'xtamanglar bundan keyin ham. Bundan ham yaqqol holatlarga erishavering inshaalloh. Hamisha bir qo'ying. Ha, sog' salomat bo'lg'aysizlar. Shu nelar tashkil etib bergan sizlar ham rahmat bola. Obunachilar. Tabriklar bo'lsin. Urganchda. Bilet nechta olgandingiz biletdan? Nechta olgandingiz? 5 dona bilet olgandingiz. Kimlarga olgandingiz uni? Kimning nomiga olgandingiz? Mashina kimning nomiga chiqdi? O'zim nomim. Mana keling. O'z nomingizgami? Shu necha nomerga chiqdi bu? 640. 640 ga chiqdi, ha? Bilet nomida nima deb yozilgandi? Ruslanbekmidi? Fitnak Ruslanbekmidi? Malades, o'ng bo'lsin, o'ng bo'lsin. Bering kaltamabek. Mangin og'a. Yaxshi. Mashinada kelgan Iloyim. Mana bu mashina duosi. Yuragi. Endi kelaveraman men. Mana shu bola. Neshatdi bu? Bu belli. Ha, quruq uning yo'q edi. Qolgan vajda qani? Va shunda xudo xolasa hozir kelaman. Ozgina obunachilarga bir duoyingizni, samimiy tilagingizni yetkazsangiz, xudo xolasa, ya'ni shu sovg'alarga erishgan afzal birinchi o'chida shu bizning ekran orqasida qarab o'tiradigan, bugun kechqurun ko'radigan YouTube kanalimizning obunachilari hamma ko'radi bu narsani. Yine oğlumuz düğün, yine maşın gittiler. Ko'p. Babam tebrikler. Bering umrbek yetadi. Tabriklaymiz. Oo, tabriklaymiz. Mana bu esa eng Tashna qilib qolma, yoshdan ko'rgazib azob jonima. Avval olmasa geldik. Nora bo'lsin. Mübarek olsun Centrala bilan. Ayt geldik yine. Kanasatga mashinani tabriklaymiz. Malades, malades. Charchamayapsizmi? Spark muborak bo'lsin. Spark muborak bo'lsin. Xudo xolasa mana sizga. O'zi tavsiya qilamiz mashinani. Iloyim yaxshi kunlarga minib yuring hamisha. Avvalgina avvalgi turimizda og'asi tutagina, keyingi turimizda so'fagina u. Yaxshi niyat olgan ekan. Tabriklaymiz. Hakikatdan rost ekan. O'ynanglar, tozalasizlar. Hammaga nasib etsin. Bekashova ishoninglar. Asal Birdan tabriklaymiz Spark avtomobili bilan sizlarni. Yana aziz obunachilarimiz, yana baxtga qarasangizlar, bu Avvalgi turimizda yana adis kimsiz? Jamoliddin. Jamoliddin og'amiz yana Spark avtomobilini o'tmoqda ekan. Yana endi bu turimizda esa Botirbek aka. Botirbek og'amiz yana og'a ukalar. Og'asi yana Spark o'tib qoldi. Keyingi turimizda yana ukasi yana bir Spark ketdi. Do'stlar ko'rdingizlarmi? Yumushi. Shu bekachon oldida tilaklaringiz bo'lsa. Hammangiz bekachon muxlislari, hammangiz omad tilayman. Bilet olib, mashina keldim. Hammangizga omad. Asa tabriklaymiz og'a. Unda yana Spark avtomobilining bileti. Tabriklaymiz. Hammasi omad hammalaringizga mana shu ko'proq gap turganmiz, ish xonadonlari bilan. Mashinalarni to'ylarga mingay. Ag'ayin tug'an kelganlaringiz uchun hammaga rahmat. Asamay tabriklaymiz Kafka avtomobili bilan. Ko'p gap turadi, omadimiz kelibdi. Savdon bilet o'ynar ekanmiz, omadimiz kelibdi. Hammamiz o'ynanglar, ishonchli o'ynaykan mana. Xo'jayinimni omadi bor ekan, mana Nexia 2ni yutib oldik. Beka shouda qatnashgan ekan endi. Beka shouda bolalarga ham Omad bersin. Tan jonlari sog' bo'lsin ilohim. Nexia 2 qutlug' bo'lsin. Yaxshi kunlar. Tabriklaymiz yana do'stlar, Qozog'istonlardan grajdanina og'asini o'yna gapir ekan, og'ayni gapiring. Yana tabriklaymiz Cobalt avtomobillari bilan, yaxshi kunlar bilan birgasiz. Katta bo'lsin. Rahmat, sog' bo'ling.